O'rtoq, qo'y, dieta qilish san bilan manga emas. Bir kun ming kun emas. Ke, bugun san bilan shu burger pishirib yeb olaylik, ertadan ozamiz. Tulkilik qilib hamma narsani manga qildirish xayolingga ham keltirma. Xamirini man qilib beraman, kotletni san pishirasan. Yaxshilab qarab o'rganib ol. Hamma suyuq va quruq masalliqlarni ketma-ketlikda solib, yaxshilab aralashtiramiz. Ketidan elangan un solib, o'rtacha yumshoqlikda xamir qoramiz. Oshgan xamirimiz xuddi o'zimizga o'xshab shunaqa do'mbillab ishishi kerak. Xamiri bo'laklarga bo'lib, dumaloq shakl berib, listga terib oshiramiz. Oshgan xamirga tuxum surib, kunjut sepib pishirib olamiz. O'zi ham patta yengil, paxtadek yumshoq bo'lib chiqadi. Ana endi magazindan olingan Jo'ja firmasini kotletini san pishirasan, aksiyadan man foydalanaman. Siz ham yaxshilab eshiting, hozirda katta aksiya bo'lyapti. Jo'ja mahsulotlarini sotib olasiz, qadoq ichidan kodli stikerni topib, skaner orqali botga o'tib, registratsiyadan o'tib, oxirida kodni kiritasiz. Jami 4 ta yutuq, bosh sovrin 50 million so'm. Bunaqa imkoniyatdan siz ham albatta foydalaning. Ana endi xotirjam kotletlarni ikki yuzini qizartirib, yaxshilab pishirib olamiz. Eng mazali sousni tayyorlaymiz. Tuzlangan bodring, maydalangan чеснок va mayonezni yaxshilab aralashtiramiz. O'zimizga yoqadigan qilib terib, dugonamiz bilan maza qilib yeb, ertadan ozamiz. Buni qaysi dietachi dugoningiz bilan tayyorlagan bo'lardingiz? O'ziga jo'natib qo'ying.